Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, mol qo'y chorvachilar. Akalar, kech bo'lishiga qaramay, sizlarga bitta toy ilindi, urg'ochi. Hozir qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Срочно sotiladi deyapti Nuroli ukamiz. Bo'ldi, hozir mol olyapman dedi. Bitta toy, o'zi juda otga qiziqadi. Ikkita, uchta oti bor. Bitta toyni sotaman deyapti. Qo'ldan kelgancha hozir video обзор larni qilib o'tamiz. Mana, hurmatli kuzatuvchilar, toyda har tomoni kelishgan. Nuralijon, bu necha oylik? 1 yashar. 1 yashar? 1 yashar bo'ldi, ha? Allohdan ko'kraklarni ko'radi. Mana oldi qismlari. Akalar, mana shunday toy olaman. Toydan ot qilaman. Bu urg'ochi, ha? Urg'ochi. Shunday baytal qilib, bolasidan foydalanaman. Ko'p narsa ot qilsa ham bo'ladi deb o'ylayman. Har tomon kelishgan. Nurolijonimiz ham, o'zi ham juda qiziqadi mana shunday otlarga. Odam. Ha, quloqlarni orasi tushungishlar bo'lsa, mana akalar, kommentariyada yozib o'tasizlar. Bir qarish deyilyapti. Ha, haqiqatdan orqalari ham bir xillar aytadi, ko'ti past bo'lsa bo'lmaydi deydi, yelkalari bir past bo'lsa bo'lmaydi deydi. Xuddi mana shunday идеальный, ha, идеальный toy, urg'ochi. Ikki orqa oyog'ini oqi bor deyapti. Akalar, yana bitta gap, agar mana shunday toy olaman degan akalarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nuroljonni nomerini qo'yib o'taman hozir pastda. Nuroljon, buni yeb ichishlari, hamma narsasi udar joy joyida. Endi aka deyapti, tog'a deyapti, yaxshi niyatda sotyapman deydi. Mana shu beganaga ketmasin, obunachilaringizga ketsin deyapti. Mana shunday toy izlab yurgan akalarimizga sifati yaxshi, lekin eti ham yaxshi. Endi toyni olgandan keyin, misol, olgan odamni o'zi biladi, xoh katta baytal qilib bolasidan foydalansin, xoh katta ko'pkarishi baytal qilib bersin, esmeralda pesmeraldalarday, mana chechaklarday. Mana. Ne gap yo'q. Nuralijon, buni bir bahosini bir kelishtirib aytsang. Buni anamta 14 million so'm kam bor. 14 million so'm kami bor. Kam bor. Доставка bor O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab доставка sini ham kelishib kelgan holda qilib berasan, ha? O'zbekiston bo'ylab доставка sini. Gap yo'q. Mana доставка laridan o'ylanib o'tirmangiz, akalar, ha. Qo'ldan kelguncha доставка larni ham qilib beramiz deyapti kelishilgan holda. Haqiqatdan ham toyga gap yo'q. Begali, bu rangi qoraga erami, nimaga erami, qo'ng'irmi, шоколад, cho'ko. Qirg'izistondan Cho'kka rang. kelgan, Qirg'izistondan. Qirg'izdan kelgan, kelib chiqishi qirg'izdan deyapti. Mana akalar, toy nima deyapti? Mana jonlarini qarangizlar, egalarini soqolini qarangizlar. Gap yo'q ey. Mana yeb ichishlari hammasi qo'yib bergan o'zi, yeb ichishini bir ko'rsataylik obunachilar. Mana yeb ichishlariga gap yo'q. Akalar, pastdan Nuroljiyanni nomerini qoldirib o'taman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, kelishtirib berib yuboraman deyapti. 14 million so'm baho qo'yilyapti. Yana ham qo'ldan kelgancha savdosini telefon qilsalaringiz, shunday inomimizdan telefon qilyapman desalaringiz, kelishtirib yopishtirib berib yuboradi. Akalar, hammaga rahmat. Mehnatimizga bittadan layk bosib, подписка qilib qo'yamiz.